Yagona identifikatsiya tizimidan ro'yxatdan o'tish. Bosh sahifadagi foydalanuvchilar kelishuvi bilan tanishib chiqing va buni tasdiqlang. Ro'yxatdan o'tish tugmasini bosing. Jismoniy shaxsning shaxsiy identifikatsion raqami maydonini to'ldiring. Shundan so'ng pasport seriyangizni va elektron pochta manzilingizni yozing. Shuningdek, telefon raqamingizni kiritib, kodli SMS olish tugmasini bosing. Telefoningizga kelgan maxsus kodni kiriting. Ekranda avtomatik tarzda siz haqingizda ma'lumotlar paydo bo'ladi. Ma'lumotlarni ko'zdan kechiring. O'zingizga qulay bo'lgan yangi login va himoya kodini kiriting hamda buni tasdiqlang. Tabriklaymiz. Siz ro'yxatdan o'tdingiz. Endi siz elektron hukumat tizimlaridan foydalanishingiz mumkin.